Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun Qashqadaryolik akamizga Hyundai motosiklini yetkazib berdik. Radiatorli 200 kubalik motor, panejinli 8x5 profil, kuzovlari 1.42 metrlik, 1.5 tonna yuk tortadi. Amaki, mahsulotimiz sizga yoqdimi? Ma'qul keldimi? Kimga mototsikl kerak bo'lsa, 97lik 484 46 42 93lik 296 26 01 raqamiga bemalol telefon qilib murojaat qila berasizlar. Bularga qo'shib beradigan narsa emas. Mana tankrat, kluch. Bu 1.5 tonna yuk oladi. Mana kaskalargacha bor. Dastavkalarimiz bepul. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Onlardan şu zekası var.